Mening yurtim telekanalida siz uzoq kutgan loyiha. Dadasi, buni ertagangi uchrashuvga tayyorlash kerak. Ha, to'g'ri. Menga qara. Menga qara. Tasavvur qil. Tasavvur qil. Men o'sha qizman. Men. Ne qilasan? Kan qizlar bilan men uchrashuvga chiqmayman, ha? Xo'p, xo'p, tasavvur qil dedim. Tasavvur qil dedim. 9 iyun shanba kuni soat 21:00 da Odam show ko'rsatuvining premyerasi. O'tkazib yubormang. Yangi hissiyotlar sari.